yerda hech kimning bizga xiris qildi, unda deb birisini g'ayvat qilganimiz, biz mayda odam tortishining qo'ydi bo'yatimiz, odamning sonini jiqaytishining gaping bo'lsa, savoling bo'lsa, aniqlam o'g'illik desang, har qanday savolingga javobim bor. Mendan burun bir hafta Mirzatkam kirgan, Moskva yo'g'on. Men taniydigan qo'lliq a'zolarning ichida a'zolarimiz shu mingdan oshiq hozircha asosda kirib shu mingdan oshiq bo'pti. Hamda biz buni 10 mingga chiqargan chog'da hurmatli qarindoshlar, darhol Facebookga yig'laylik, Chunki biz darhol odam to'plab, odam sonimizni 10 ming kishiga yetkazish orqali biz cho'qim dunyo Uyg'ur qurutini olib tashlashimiz kerak. Chunki biz o'zimizga a'zo bo'lgan bir turkum hasadxo'r, fitnaxo'r, munofiqson odamlarni darhol atrofimizga to'plab, darhol bir shaklda yangicha bir qurultayni tashkil qilsa qolmaydi. Bo'lmadi, bizga bazo qilmadi. Chunki haqli ish qilib, xalqning qo'lishiga erishsa, biz gap qilib bo'lsa-mu, pishni setib bo'lsa-mu, xalqning qo'lishiga erishishimiz kerak.